Assalamu alaikum, kanalımga hoş gelipsiz. Bugün sizge yana bir günlük oziş menüsünü körsetmokçuman. Kun davomida nimalar yeyimiz, nimalar ichamiz, shu haqda bo'ladi. Videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring. Bugun tushligimizga guruch bilan nihot yeyimiz, sabzi salatimiz ko'rsatganimdek, sharbatimiz. Boshlaymiz. Mana shunday qilib sharbatimiz ham qaynagan suvga mevalarni solganman. Mana shunday xuddi choydek damlab ichayapman. Ovqatimizni ham yeyishni boshlaymiz tushligimizni. Juda ham mazali. Salatimiz juda mazali chiqqan. Risimiz ham, sharbatimiz ham. Я ещё не попробовала, потому что он горячий. Ha. Azizlarim, yangi kamera oldim, tekshirib-tekshirib snimat qilyapman. Yangi blogerlarga qiziqarli bo'ladi. Sony kamera. Ko'pchilik so'raydi, ozish vaqti nimalar yeyish kerak, qanaqa ovqatlanish kerak deb. Guruch yeyish mumkinmi? Banan semirtiradi yoki sut semirtiradi? Azizlarim, bir kunda ozish vaqti bitta banan semirtirmaydi. Guruch ham yeyishingiz mumkin. Mana shunday dimlab qo'yib, yog'sizroq tayyorlashingiz mumkin. Nonushtaga ham mana shuncha guruch yedim. Qancha porsligini videoga olgandim, mana sizga ko'rsatyapman. Mana shunday qilib obedimizni davom etamiz azizlarim. Risimiz oddiy nihot bilan dimlab pishirganman. Sharbatim ham mevalardan qilingan. Limon, banan, olma. Sizda qanaqa mevalar bo'lsa, qaynagan suvga solib, limon solib ichishingiz mumkin. Sabzim bilan pomidorim oddiygina. Ozish vaqti bir dona banan yesangiz hech qanaqa semirtirmaydi azizlarim. Sutni ham yog'sizdan ichishimiz mumkin. Masalan, kefirni ham yog'li kefir ichsak semirtiradi. Yog'siz narsalarni mana shunday ozish davomida yeymiz azizlarim. Ba'zilar so'raydi, shu uchun aytib o'tib ketyapman. Mana shunday qilib kunimizni davom etamiz. Bugun nimalar qilamiz, nimalar yeymiz, hammasini bu video davomida ko'rib borasiz azizlarim. Kechki nonushtaga baliq yeyman. Bir dona baliq, limon suvini ustiga siqaman. Mana shuni kechki nonushtaga yeyman. Mana ko'rayotganingizdek, mana shuncha porsda. Baliqdan keyin oddiy suv ichaman. Mana market suvi. Bugungi ozish menyum mana shulardan iborat azizlarim. Mana shunday qilib ovqatlanib, yaxshigina vazn yo'qotishimiz mumkin. Semirishning oldini olish uchun ham mana shunday ovqatlansak bo'ladi azizlarim. Ko'pchilikdan shu savollar keladi. Semirishni oldini olish uchun nima qilish kerak deb. Hamma savollaringizni o'qib chiqib, savollaringizga javob tarzida video qilyapman azizlarim. Bugun sizga kun davomida nimalar yedik, nimalar ichdik shu haqda ko'rsatib o'tdim. Agar video yoqsa, o'z izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring, men uchun bu qiziq. Agar kanalda birinchi marta bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Hamisha foydali videoroliklarni ko'rib borasiz azizlarim. Videoni shu yerda tugataman. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Hammaga xayr.